ful navorotlarigacha bor, tayyor holatda. Gap yo'q, lekin legenda degancha borda. Xo'p, 24 pachka jentiramiz. Teng yarmini to'lab, yarmini 5% 1 yilga qilib beramiz. Tan narxi 83 million, boshlang'ich to'lov 21,5 million, oylik to'lov 2 million 700 ming so'mdan tushadi. Boshlang'ich 20 million 500 ga chiqadi, 4 million 270 ming so'mdan oylik to'lov. 2020 avtomat Cobalt'imiz, tozda kraska. Kraskalar tozda, balonlar yangi, sakadiskalarda do'stlar. Gaz, bas, hammasi tayyor holatda. 105 million so'm boshlang'ich, 25 million 700 oylik to'lov 3 million 397 ming so'mdan tushadi. Do'stlar, Jizzaxdamiz. Yana bir bor assalomu alaykum, Xitor aka. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Tinchsiz. Xo'p, bugunda yangi obzor qilamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, avvalambor barcha-barchaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 6-avgust haftaning seshanba kunida Jizzax viloyatidan har doimgidek mashinalarni naqdga, avtokreditga narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga bog'lanib, bemalol chiqishlarimiz mumkin. 12 ta viloyatga hamma mashinalarni bir kun ichida chiqarib beramiz deyapti. Xo'p, Xitor aka qani, bank sistemasida o'zgarishlar bormi, yo'qmi? Narxlar qanday bo'lyapti? Narxlarimiz qo'ldan kelgancha xalqimiz uchun arzon qilishga harakat qilib, arzon qilib beryapmiz. Jizzaxda eng arzon, xudo xolasa bizda. Bizga kelgan odam boshqa joyda ko'rib kelib, yana qaytib kelyapti. Aylanib kelishyapti. Aylanib kelishyapti. Bizda arzon. Tushunarli. Tan narxi ham arzon. Bank xarajatlarimiz ham arzon, ortiqcha xarajatlarimiz yo'q bizda. Tushunarli. Ustiga qo'yilmagan. Eng muhimi shu bizdan kelganlar rozi bo'lib ketyapti. Rozi bo'lib ketyapti. Norozi bo'lgan yo'q hali hech kim, xudo xolasa bundan keyin ham bo'lmaydi. Gap yo'q. Qani bo'lmasam bir chekadan boshlaymiz. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rsangiz, siz izlagan mashinalar mana shu yerda albatta mana ko'rsatib o'tamiz. Mana Cobalt'lar taxlangan, Gentra'lar bor, Nexa 3'lar bor, Damas'lar bor, barchasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan like, podpiska qani biz boshladik. Xo'sh, 2023 yil Gentra avtomat look eng fuli. Xo'sh, tan narxi 193,5 million. 45 million 300 ga boshlang'ich to'lov 6 milliondan tushadi. Salonlar do'stlar ideal holatda turibdi avtomat. Yaxshi holatda poliklar bor. Xo'p. Keyingisi 2019 GK Svitimiz. 145 million tan narxi, boshlang'ich to'lov 34 millionga chiqadi, 4 million 600 dan 5 yilga. Navorotlarigacha bor, tayyor. Do'stlar, monitorlar, avtomat korobka. Hozir ko'pchilik uchun avtomatga o'tyapti-a? Xuddi shunday. Ko'pchilik o'tyapti, endi boyagi viloyatdagilar danligi qatnayman deganlar mexanika olishyapti. Xo'p, keyingilari Damaslar mana. Xo'sh, 22 Damazimiz bor. Tan narxi 92 million so'm. 19 million 700 ga chiqadi, oylik to'lov 3 million 128 ming so'mdan tushadi. Kraskasi toza. Tushunarli. Keyingi Damasimiz do'stlar. Sakadiskalarda. Xo'p, 2020 Damasimiz. Tan narxi 83 million, boshlang'ich to'lov 21,5 million, oylik to'lov 2 million 700 ming so'mdan tushadi. 2020 do'stlar. 2021 Damazimiz. Tan narxi 88 million. Boshlang'ich to'lov 21,5 million. Oylik to'lov 2 million 900 dan tushadi. 21 Damazimiz. 21 do'stlar, mana barchasi ochiqchasiga aytilyapti. Xo'p, endi Nexa 3'lardan boshlaymiz. Keyin Cobalt'larga o'tamiz. 2019 mexanika Nexa 3'imiz. Xo'sh, 4 ta balon yangi, tonirovka ruxsatnomasi, pokolena gaz. Hammasi 4-inchi pokolena gazlar. Tayyor holatda. Tan narxi 105 million so'm, boshlang'ich 25 million 700, oylik to'lov 3 million 397 ming so'mdan tushadi. Mana. Tayyor holatda. 2019 avtomat Nexa 3'imiz. Tan narxi 108 million so'm. Boshlang'ich to'lov 21 million 900, 3 million 600 ming so'mdan tushadi oylik to'lov. Avtomat-a bu? Avtomat 2019.
Xo'p. Sizlarni ham bitta ko'rsatib yuborsak, kimga qiziq bo'lsa, mana gaz pas hammasi tayyor. Tayyor. Oladi, minadi. Balonlar ham yaxshi holatda turibdi. Xuddi shunday. So'rashyapti. Yo'q. 2019 aka. Xo'p, keyingisi Cobalt 2020 avtomat Cobalt'imiz. Tozza kraska. Kraskalar tozza, balonlar yangi, sakadiskalarda do'stlar. Gaz pas hammasi tayyor holatda. Chexol, polik, salon qismi, diyarni. Hammasi tayyor. Tan narxi 132 million so'm. 27 million boshlang'ich to'lov, 4 million 370 ming so'mdan oylik to'lov. Oylik to'lov. Tushunarli. Keyingisi 2015 Cobalt'imiz. Tan narxi 85 million so'm. Teng yarmini to'lab, yarmini 5% 1 yilga qilib beramiz. Vo. 85 million do'stlar, bunaqa narx bozorda ham hali ko'rganim yo'q, to'g'risi. Yo'q, bo'lmadi. Zo'r variant. 1 yilga 5%. Nima xarajati bor? Xarajati yo'q, faqat minadi. Oladi, minadi. Balonlar yangi, to'rtta. Do'stlar, ko'rsatib qo'yaman. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rishimiz mumkin. Gap yo'q, haddi shu. 85 million yarim pulini to'lab, mana variantni olib ketamiz. Bankka foiz-moiz lishniy pul to'lab yurishmaydi. Ha, ha, ha. 5% qilib beramiz. 5% mana. Xo'sh, 2020 mexanika Cobalt'imiz. Gaz pas hammasi tayyor. Tan narxi 122 million so'm. Boshlang'ich to'lov 27,5 million. Oylik to'lov 4 million so'mdan chiqadi. Tushunarli. Salon holati ham yaxshi, chuqurlarda turibdi. Ma'qul kelsa bosaveramiz. Keyingisi kapot ochilib qopti. Kapotlarni ochib ko'rsataveramiz. Mana gaz pas akkumulyatori hammasi bor. Xuddi shunday. 2019 mexanika Cobalt'imiz. Tan narxi 118 million so'm. 26 million bilan chiqadi. 3 million 880 ming so'mdan oylik to'lov. Tushunarli. To'rtta yangi balon, pakalina, gaz, hamma narsasi tayyor. Tayyor. Xo'p. Keyingisi 2018 mexanika Cobalt'imiz. Bu ham tayyor holatda, faqat olib miniladi. Tan narxi 110 million so'm. 23,5 millionga chiqadi. Oylik to'lov 3 million 600 dan tushadi. 5 yilga. 5 yilga do'stlar. Yo'q, yo'q, 5 yilga emas ekan. Qarang, uzr, adashdim. Adashmanglar. 22 million bilan chiqadi. 4 yilga 4 million 100 ming so'mdan chiqadi. 2018 4 yilga chiqadi. 4 yilga chiqadi. Xuddi shunday. Xo'sh. Mexanika Gentramiz 2019. Tozza kraska. Yaxshi balonlarda. 25 million 200 ga chiqadi. Oylik to'lov 4 million so'mdan 5 yilga chiqadi. Gap yo'q. Bosh to'lovi ham, oylik to'lovi ham yengil do'stlar. Xo'sh, 2020 Gentramiz. Ikkita yerda kraskasi bor. Tan narxi 123 million so'm. Boshlang'ich 20 million 500 ga chiqadi. 4 million 270 ming so'mdan oylik to'lov. Mana ma'qul kelsa, mana mokri asfalt bosaveramiz. Keyingisi qorra katta bo'lardi mashinasi. Gap yo'q. Bu yana o'z o'rniga qaytyapti, bu hali beri sinadigan o'xshamaydi bu mashina, yopiq ekanda. Bu mashinani hali hech kim sindirolmadi. Gap yo'q, lekin legenda degancha borda. Shunday. Xo'p. 24 pachka jentiramiz. Tan narxi 215 million so'm. 67 millionga chiqadi. 6 million so'mdan oylik to'lov. Bu dollarga qancha bo'lyapti shunda? Men hech so'm bilan chalkashib ketyapmanda. 17 mingda bo'ladi. 17 mingga chiqib ketdimi? Voy bile, ana do'stlar. Katta bolalar o'zini o'rniga qaytyapti. Qaytyapti yana. Gap yo'q. Xo'sh. 2021 avtomat Gentramiz. Full navorotlarigacha bor, tayyor holatda. Zo'r sakadiska. Tan narxi 164 million so'm. 33 million bilan chiqadi. 5 million 300 ming so'mdan oylik to'lov. Mashina yopiq ekanda, ichini bitta ko'rsatib yuborardik. Holatda tikka turibdi, tikka turibdi. Kraskalar qanday dedik? Kraska toza, yo'q. Toza. Gap yo'q, lekin kimga ma'qul kelsa bosib yuboramiz. Narx yana ham oshishi mumkin bulardiki, chunki xuddi shunday. Bozorda уже nima deydi? Siqilib qoldi deydi-ku, kamayib qoldi deydi. Shu sababdan narxlar har doimgidek talab va taklifga qarab oshadi yo tushadi. Talab ko'p, уже ishlab chiqarish to'xtatildi, shu sababdan oshib ketishi mumkin. Endi men borcha aytaman, bittasi menga chiqyapti-da, siz videoda oshadi demang deydi, tushadi deng.
oshsa men borni aytayapman deyapmanda. A nima qilaman, yolg'on gapir, yo bo'lmaydigan gap. Borni aytayapman, naq oshyaptimi, oshadi deyman. Bir oy oldin aytgandim, onglar degandimda, boyagi 14800 dan ham sotilgan mana shu jentralar. 14800 dan. Hali 10000 ga tushadi dedi. Olib qo'yinglar, oshadi deyapmanda. Mana uje 17000 ga chiqyapti pasti. Xo'p, kommentarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiramiz. Mashinalar yana kelyapti. Xalqqa iloji boricha arzon, sifatli, yaxshi mashinalar yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xolsa, narigi haftaga bundan ham ko'proq mashina qilib tayyorlab, xalqimizga yetkazib berishga harakat qilamiz. Gap yo'q. Do'stlar, mana shuncha mashina bor, Damas deysizmi, Cobalt'lar mana taxlamayapti, Gentra katta bo'llardiki, hammasidan bor. Ma'qul kelsa bosaveramiz. Hech kimga majbur emas, xohlasangiz naqdga ong, bir xil negativchi aka-ukalarimiz bor. Kreditga unday qilyapsan, bunday qilyapsan deysizlar, lekin kreditga olsa mayda-mayda to'lanadi, o'ziga qolib ketadi. Mana, pajalisdan naqdga ham aytib o'tyapsiz tan narxini, xohlasa naqdga olsin. Hech kimni majburlash yo'q do'stlar. Ma'qul kelsa olamiz faqat. Xo'p, Ixtiyor aka, sizga kattakon rahmat. Vaqtingizni ajratib mana ayamasdan borini ochiqchasiga aytib o'tdingiz. Qolgani o'zlaringizdan do'stlar, ma'qul kelsa ko'p ko'raveramiz. Xo'p, ko'pchilik manzilni so'rashadi do'stlar. Manzil Jizzax shahrida 101 chorrahasi bor. 101 chorraha va tarvuz qovun sotadigan chorraha desangiz hamma bilishadi. Yonginasida joylashgan mana mashinalar taxlab qo'yishgan. Nargi yonimizda Afrosiyob mehmonxonasi bor. Xullas adashmasdan kelamiz. Viloyatdan keladiganlar 101 chorrahasiga prospektga desangiz hamma taksi bilishadi, sizlarni to'g'ri mana shu yerga olib kelib tashlashadi. Mana hammasidan bor.